Mana navbatdagi mijozimizga keldik. Bunaqa eskicha газовый котёл bor ekan. Shuni o'rniga Ariston qo'yib bermoqchimiz. Kimga shunaqa xizmatlar kerak bo'lsa, pastda nomer qoldiramiz. Ariston qo'yib bo'lganimizdan keyin videosini ko'rsatamiz. Qo'yilgan, ishlatib, ko'rsatib. Xudo xohlasa, yaxshi bo'ladi. Mana Aristonimizni qo'yib oldik. Ishlayapti, xudo xohlasa, mana endi qo'ydik, endi hali qizigani yo'q. Aristonimizni ulab berdik. Кухня da ham endi mana vannaligida ham suv bor endi. O'shanga. Как ваше впечатление? Да вот дай-то Бог, чтобы работало. Пришли, поставили, хорошо. Дай Бог, чтобы долго работало, грелось все. Хорошо. Спасибо. Все, не за что. Klientlarimizni shunaqa xursand qilib yuramiz.